Assalomu alaykum Oydin hayot live ko'rsatuvining aziz muxlislari. Assalomu alaykum azizlar. Yaxshi niyatlari go'zal amallarga ko'plab imkon beruvchi yana bir oydin kunni qarshi oldik. Har bir kunimizni shunday yashab o'taylikki, bizdan faqat yaxshiliklar qolsin. Hurmatli muxlislar, qadrli teletomoshabinlar, biz to'g'ridan-to'g'ri efirdamiz. Shunday ekan, siz o'zingizni qiziqtirgan savollar bilan bemalol mana shu jarayonda ishtirok etishingiz mumkin. Buning uchun 71-214-1779 telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilishingiz, 99-487-20-27 raqamning Telegram kanaliga o'zingizni qiziqtirgan savollar va mavzularda murojaat qilishingiz mumkin. Shu bilan birga ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz ham sizning xizmatingizda. Radio muxlislarimiz esa bizni ayni daqiqalar dan boshlab FM 103.1 radio to'lqinlari orqali bevosita tinglashlari mumkin. Demak, bugungi kun barcha uchun barokatli bo'lsin deya bugungi dasturimizni boshladik. Rahmat, salomat bo'ling aziz muxlislar. Siz yaxshi bilasiz, juma kunidagi dasturlarimizning o'ziga xosligi unda doim milliy ohanglarimiz taralib turadi va buning uchun biz O'zbekiston Davlat Konservatoriyasining O'zbek maqom san'ati fakulteti iqtidorli talabalaridan tashkil topgan milliy ansambl sozandalari va ularning rahbarlari Nabijon aka Qodirovga alohida minnatdorchilik bildiramiz. Tashakkur. Xalqimizda yomg'ir bilan yer ko'karar, duo bilan el degan maqol bor. Bu oddiy gapga o'xshaydi, lekin bu gapning zamirida juda katta ma'no bor. Yaratganning cheksiz qudrati bilan osmondan yoqqan obi rahmat kurrai zaminni ne'matlarga burkagani kabi ko'pniki ko'p sanalmish duolar ham insonlarni, oilalarni va butun xalqni baxtiyor qiladi. Albatta, bugun biz ko'nglimizning chirog'i, qalbimizning quvvati duo haqida gaplashmoqchimiz va buning uchun studiyamizga ilk mehmonimiz Toshkent Islom instituti katta o'qituvchisi Jaloliddin Hamroqulovni taklif etamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Yaxshisiz. Marhamat. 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 Jaloliddin aka, sizni sog'lik salomatlikda studiyamizda ko'rganimizdan benihoyat mamnunmiz. Xush kelibsiz. O'zingiz bilganingizdek, mana bugun biz duo va uning hikmati haqida suhbatlashishga qaror qildik. Zero, duo bizning kundalik ehtiyojimiz. Duodan biz quvvat olamiz, un bilan ishlarimiz baroridan keladi. Xullas, duoning bizning hayotimizda o'rni juda ham katta. Suhbatimiz avvalida aytingchi, mo'tabar kitoblarimizda duo to'g'risida qanday ko'rsatmalar kelgan? Juda o'rinli avvalambor har bir ishni duo bilan boshlaymiz. Bizni xalqimiz duogo'y xalq va duo olgan xalq desak mubolag'a bo'lmaydi va umid qilamiz bugungi ko'rsatuvimizni ham hammamizga manfaatli qilishli bilan qilish deb Xudodan so'rab, Xudo xolasa suhbatimizni boshlaymiz. Avvalambor duo so'zi bu arab tilida chaqirish, so'rash degan ma'noni bildiradi. Demak, mana shu so'zni o'zidan duoni asl mazmun mohiyatini ham anglab olsak bo'ladi. Inson talab qilishlik bilan agar qalbini, nafsini hozirlay olmasa, u faqatgina talab bo'lib qoladi. Duo bo'lishligi uchun albatta bu so'rashlik bilan birgalikda nafsni ham hozirlashligi kerak. Ya'ni u degani janob Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, sizlar Alloh taologa duo qiladigan bo'lsanglar, albatta ijobat bo'ldi degan ishonch bilan duo qilinglar deb. Ya'ni har bir narsani so'rayotganda albatta qalb hozirligi, nafsni ishonchi bilan duo qilishlikka bizni o'rgatilgan. Dinimizda bu duo ibodat hisoblanadi. Qur'oni Karimni bir necha oyatlarida duo qilishlikka Alloh taoloni o'zi taklif qiladi. Mana shunday oyatlarni birida Ud'uni astajib lakum. Ey bandalarim, menga duo qilinglar, men uni ijobat qilaman degan. Yoki boshqa bir oyatda bandalarim, ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, meni haqimda so'rashadi. Siz ularga ayting, men ularga juda ham yaqinman. Agar ulardan qaysi birlari menga duo qilsalar, albatta uni ijobat qilaman. Dedi. Demak, bundan ko'rinadiki, har bir banda duo qilishlik bilan Allohga yaqinlik hosil qiladi va o'zini bandalchiligini izhor qilganligi uchun Alloh taolo o'shanday bandani juda ham yaxshi ko'radi. Va shu bilan birgalikda janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ad-duo muhul ibada. Duo bu ibodatlarning iligidir, asosidir, ya'ni miyasidir deyiladi. Ya'ni bu degani har bir harakatimiz,
hatto diniy bo'lsin, dunyoviy bo'lsin, albatta uning o'zagi bu duodan iborat. Shuning uchun hozir so'zingizda avvalida aytganingizdek, har bir inson, har bir qatti harakati, hatto uydan chiqishdan tortib, ya'ni uyiga qaytib kelguncha Yaratgan Robbisiga qaysidir ma'noda yaxshiliklarni so'ragan holatda iltijo duo qilishadi. Tushunarli. Jaloliddinga hozirgi bildirgan fikringizda shaxsan o'zimda shunday bir xulosa paydo bo'ldiki, demak, duo qilishda so'rash yoki ishonchni farqlash kerak ekan. Qayerda men so'rayapman, qayerda ishonch bilan ana shu narsani niyat qilyapman degan farqlov juda ham nozik bir chegara bor ekan. Shunda ulamolarimiz aytadilar, agar inson Allohdan bir narsani so'rasa, ammo hayoli, ya'ni qalbi, uni nafsi boshqa joyda bo'lsa, u faqat so'rovchi xolos, duo qiluvchi emas deydilar. Ammo so'rovchi odam, ya'ni duo qiluvchi ma'nosi bo'ladigan bo'lsa, albatta tili bilan so'rayotgan narsasini qalbida ham o'zi huzurlanib turish kerak. Albatta men bugun sihat salomatlik so'rayapman yoki omad so'rayapman, ishimga baraka so'rayapman, albatta Robbim buni menga berdi degan ishonch bilan turish kerak. Demak, ana shu duoning ijobatiga bo'lgan ishonch qaysidir ma'noda insonning iymon darajasini ham belgilar ekan desak to'g'ri. Chin ko'ngildan so'ralishi lozimdi. Albatta. To'g'rimi? Umuman olganda biz odatda har bir ishni boshlashdan avval duo bilan boshlaymiz. Bizda to'y ma'rakalarimiz ham duo bilan boshlanib, duo bilan tugaydi. Aytingchi, mana shu duoni biz haqimizga qilingan duoni ijobat bo'lishi uchun bizdan nimalar talab etiladi? Albatta, duoni qabul bo'lishligida juda ham hassos deymiz, nozik bir odoblari bor. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni bir muborak hadislarda albatta banda qachon duo qilsa albatta ijobat bo'ladi, modomiki ikki narsani qilmasa. Biri gunoh ustida turmasa, ikkinchisi qarindosh urug'chilikni aloqasini uzib qo'ymagan bo'lsa dedilar. Demak, biz so'rayotgan narsa duolarimizni ijobatligini asosiy ikkita shartlardan bittasi, albatta inson gunoh qiluvchi bo'lmasin, ya'ni gunohni ustida turuvchi bo'lmasin. Ikkinchisi esa qarindosh urug'chilik aloqalarini uzib qo'ymagan bo'lsin. Chunki bu juda ham og'ir gunoh. Alloh taboraka va taolo o'sha qoti'ur rahim deymiz, ya'ni qarindosh urug'chilikni aloqalarini uzib qo'ygan, o'rtaga sovuqchilik tushib qolsa yo'q, ammo tezda uzrini so'rab isloh qilmasa, o'sha bandani yoqtirmaydi. Demak, yoqtirmagan bandani qilgan duosi ham qabul bo'lmaydi. Tushunarli. Umuman olganda kundalik hayotimizda biz eng ko'p tilga oladigan xayrli duolar haqida aytib o'tsak. Albatta, avvalambor biz so'zimizni avvalida aytdik, duo qiluvchi xalq va duoni yaxshi ko'radigan xalqmiz. Chunki bizni ilk ikkita inson bir-birlari bilan yo'liqib qolganda aytadigan so'zi assalomu alaykum so'zi ham ayni duodir. Chunki bu inson o'sha qarshisida turgan insonga sizga Allohdan sihat salomatlik, omonlik tilayman degan ma'nodagi duo. Shundan ko'rinib turibdiki, albatta biz har birimiz bir-birlarimizga salom berishligimizni o'zi bir-birlarimizga yaxshilikni Yaratgan Robbimizdan tilashligimiz bo'ladi. Va shu bilan birgalikda albatta mana shu salomatlik ma'nosida inson ofiyat, ya'ni qalb xotirjamligi, insonning xotirjamligi yotadi. Shuning uchun har bir inson oddigina dasturxon atrofiga jamlanganda ham qo'llarini Yaratgan Robbilariga ko'targanlarda tinchlik, xotirjamligimiz ziyoda qilgin deb so'rashadi. Bu juda ham katta ne'mat, chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bandaga iymon ne'mati berilgandan keyin beriladigan eng katta ne'mat bu ofiyatdir. Ya'ni tan sihatlik, xotirjamlikdir deganlar. Bundan oliy ne'mat insonda bo'lmaydi. Tasavvur qilaylik, haqiqatan ham inson bir joyi ozgina bezovta qilib og'rib turgan bo'lsa, unga o'sha oldiga qo'yilgan taomni ham huzuri bo'lmaydi yoki kiymoqchi bo'lgan yangi libosini ham. Shunday ekan, Yaratgan Robbimizdan so'raymiz, Alloh hammamizga ofiyatni ato qilsin. Va jaloliddinga shu o'rinda yuqorida siz tilga olgan biz kundalik hayotimizda o'rganib qolgan biz uchun oddiy salomlashish so'zlari bo'lgan assalomu alaykum so'ziga biz va alaykum assalom deb javob berishimiz joiz, kerak ham. Va shu borada hayot haqiqati shundayki, ba'zi katta yoshli insonlar buni bilishganligi uchun assalomu alaykum deyishganda yoshlar va alaykum assalom desa biroz erish tuyuladigan holatlar ham bor. Keling, bugun muxlislarimizga ana shu haqiqatni oydinlashtirib beraylikki, zero ko'chada har birimiz yoshimizdan qat'iy nazar bir-birimizga ana shu duoni yo'llaganimizda javoblardan ham orinmaylik. Albatta, avvalambor bu salom berish odobida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bizga ibrat bo'lganlar. Imom Buxoriy bobomizdan rivoyat qilingan hadis sharifda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga hech kim avval turib salom bera olmagan. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yosh kattaga ham, kichikka ham avval salom berganlar. Hatto uylariga qizlari Fotima onamiz kirib kelsalar, Oyisha onamiz aytadilar,
salom berardilar. O'rinlardan turardilar, kelib erkalab peshonalarini o'pib qo'yardilar. Tasavvur qiling, bitta bir mehribon otaning qizlariga qilayotgan go'zal bir odoblari. Bundan ko'rinadiki, albatta yoshimiz kattami, kichikmi, kim bo'lishligimizdan qat'iy nazar, salom berishligimiz bizning go'zal bir odobimiz va shu bilan birgalikda musulmonlik alomatimiz. Va endi alik olishlik esa bu qarz hisoblanadi. Ammo alik olmagan odam gunohkor bo'lib qolishligi ham bor. Shunday ekan, biz avval salom bersak, unga yana bir yaxshilik tarafi alik olgan odamning ham ajricha savobi qo'shilib beriladi. Shunday ekan biz salom berishlikka oshiqishimiz kerak va odoblarida albatta yoshi kichik, yoshi kattaga, kam kishi ko'pchilikka, yurib ketayotgan odam o'tirgan odamga va markabdagi odam, ya'ni ulug'dagi odam to'xtab turgan odamga salom berishligini Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadislarda o'rgatganlar. Va albatta har doim ana shu berilgan salomga albatta javob qaytarishimiz kerak va buni biz o'sha qarz sifatida qaytarayapti deb bir chin ko'ngil bilan qabul qilishimiz kerak ekan. Va shu bilan birgalikda o'sha odamni niyatda sof ekanligini ham ifodasi. Chunki u bizga avval, bizdan avval sihat salomatlik va yaxshilikni Allohdan tilayapti. Bu katta bir ne'mat. Va shu bilan birgalikda insonlarning o'rtasida ulfatchilik, mehr oqibatni rishtalarni bog'laydigan eng katta omillardan biri ham ayni salomdir. Salomat bo'ling, rahmat. Suhbatimiz juda ham qiziq va foydali bo'lyapti va tomoshabinlarimizdan qo'ng'iroq bo'lmoqda, ular bilan bog'lanamiz. Labay hurmatli muxlis, assalomu alaykum. Biz sizni eshitamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Marhamat. Domla, hozir aytdingizki, qarindosh urug'chilik uzmaslik kerak deb, shunga mani ikkita singlim bir-biri bilan quda bo'lganda, mana bitta singlimni xo'jayini, men turmush o'rtog'i, singling bilan aloqa qilmaysan, borchilik qilmaysan deb uzatdi-da. Shunga u turmush o'rtog'iga quloq solish kerakmi yoki qarindosh urug'chilikka amal qilish kerakmi? Rahmat savolingiz uchun. Juda ham dolzarb savol. Juda ham o'rinli savol bo'ldi. Albatta bizni dinimizda umumiy qoida bor. Alloh taologa gunohkor bo'ladigan ishda bandaga bo'ysunilmaydi. Va shu o'rinda biz qarindosh urug'chilik aloqalarini bog'lash bu vojib amal. Albatta erga itoat qilishlik ham vojib. Bu o'rinda o'sha er noo'rin talab qilayotganligi uchun erga emas, balki robbisining taklifiga bo'ysunadilar. Lekin shu o'rinda albatta biz oilaviy munosabatlardagi bu nozik qirralarni alohida bir eslab qo'yishimiz kerak. Qarindosh urug'larni o'rtasidagi aloqalarni mustahkamlash erga ham ayolga ham lozim. Birdek. U faqatgina erkagina qarindoshlariga yaxshilik qilinadi, salom alik qilinadi, bordi keldi qilinadi-yu, ammo ayol tarafga e'tibor qilinmaydi degan tushuncha yo'q. Balki o'z navbatda albatta shariatimizni o'zini me'yorlari bor va hozirgi aytayotgan opa singil bu juda ham katta bir yaqinlik hisoblanadi va albatta ularning aloqasini hech qachon uzishga sabab bo'lib qolmaslik kerak. Bu juda ham katta gunoh hisoblanadi. Qaytamga, albatta o'sha kishi opangiz bilan yoki singlingiz bilan aloqa qilib turing, salom alik qiling, hol-ahvol so'rang yoki borib ko'ring degan imkoniyatlarni, sharoitlarni qilib berishliklari kerak va bu o'rinda agar mana shunday bir qiladigan bo'lsalar, ehtiyot bo'lsinlar. O'sha hadis sharifda aytilganidek, agar qaysi bir inson qarindosh urug'chilik aloqalarini uzib qo'ygan bo'lsa, qilgan duosi boshidan bir qarish ham ko'tarilmaydi deyilgan. Imom Termiziydan rivoyat qilingan hadisda esa yer bilan osmon orasida muallaq turadi to aloqani bog'lamaguncha. Demak, aloqani bog'lasa, demak o'sha duosi keyin osmonga ko'tariladi. Juda yaxshi. Mana shu siz aytgan fikrlarni o'sha hozir tinglayotgan muxlisimiz ularga yetkazadigan bo'lsa, haqiqatda bu qarindosh urug'chilikni uzib yuborish juda katta gunoh, ayb ekanligini bilsa, menimcha bu narsaga yo'l qo'yishmaydi va bu masala ijobiy hal bo'ladi degan umiddamiz. Va ana endi farzandning kelajakda kamol topishi uchun ota-onaning duosi qanchalik afzal ekanligi haqida gapirsangiz. Juda ham o'rinli eslatdingiz. Albatta duolarni qabuliyatiga bizni shubhamiz yo'q. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qachon banda duo qilsa, albatta Alloh uni ijobat qiladi. Chunki o'zi va'da qilgan, va'dasini ustida turadigan buyuk Robbimiz bor. Ammo mana shu qabuliyati 3 xil holatda bo'lishligini ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallam eslatganlar. Birinchisi favran, ya'ni o'sha so'ragan narsani so'ragan paytda tezda berilishligi. Ikkinchisi o'sha odamga shu qilgan ishini duo, ibodat ma'nosida oxiratga savob ma'nosi zaxira qilinishligi. Uchinchisi esa
unga kelishligi mumkin bo'lgan gunohlarga kafforat, parda qilishligi bor. Demak, ko'rinib turibdi, uchala kayfiyatda ham insonning duosi ijobat. Va shu o'rinda ba'zi bir insonlarning duolari qabul bo'lishligida tezroq qabul bo'lishligini alomatlari bor. Mana shunday holatlardan biri ota-onani o'z farzandiga qilgan duosi Yaratgan Robbimizning huzurida beparda qabul qilinadi deyiladi. Nega? Chunki ularning samimiyati, xolisligi, biror bir narsadan umid qilmaslik darajasi yuqori. Hech bir ota yoki ona hozir bolamga duo qilsam menga nima berar ekan, bir narsa berarmikan degan umid qilmaydi. Balkim haqiqatdan ham samimiyat bilan o'sha Robbisidan o'sha farzandini kamolotini, baxtini, ishini, rivojini so'raydi. Shunday ekan, albatta farzandlar o'z navbatda ota-onalarini qadrlab, ularga vaqt ajratib, ularni duosini olishga musobaqalashligi nafaqat dunyoni, balkim oxiratni ham manfaatidir. Hatto hadis shariflarda keltirilgan, janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilar, Musa alayhi salom bir kuni Alloh bilan roz ayta turib, ey Robbim, men bilan jannatda qo'shni bo'ladigan inson ham bo'ladimi? Endi Musa alayhissalom biz bilamiz juda ham erkatoy, Alloh bilan to'g'rima-to'g'ri so'zlashgan payg'ambar hisoblanadilar. Ya'ni o'rtada Jabroil farishta bo'lmagan. Shunda Alloh taolo ha, falon yurtda bir qassob yigit bor. O'sha yigit siz bilan jannatda qo'shni bo'ladi. Deganlar. Shunda Musa alayhissalom nahotki Musodek Allohning kalimi bo'lgan payg'ambari bilan barobar qo'shni bo'ladigan inson qanday inson ekan? Nima amali borki bu mana shunday payg'ambarlar sazovor bo'lgan maqomga yetgan? Haligi joyga bordilar, haqiqatdan ham bir qassob, uni kundalik hayotini o'rgandilar, hech qanday ortiqchalik yo'q, balkim uylariga mehmon bo'lishni xohladilar. Uylarga bordilarda mehmonxonaga qassob o'tkazib qo'yib, Musa alayhissalomni o'zlari hovliga chiqib ketdilar. O'sha pardadan qarab tursalar, hovlida bir daraxtga osilgan belanchak, unda kimdir bor. Uni atrofida parvona bo'lib, unga nimadirlar berib, ana undan keyin mehmon oldiga kelib, Musa alayhissalomni uzr biroz kuttirib qo'ydim dedilar. Shunda kechirasiz-ku, meni nazarim tushib qoldi, u hovlidagi kishi kim? Meni Mushtifar onam. Yura olmaydilar. Keksayib qolganlar. Shuning uchun uch mahal kelib, o'zim qarab, teglarni to'g'rilab, taomlarni berib, keyin yana xizmatimni qilaman. Shuning uchun avval odatimni qildim, keyin siz yoningizga kirdim. Shunda ha, onangiz Allohdan nimani so'raydi? Faqat bir narsa so'raydi. Robbim, men farzandimdan roziman. Shu o'g'limni Musa payg'ambaring bilan birga qilgin, qo'shni qilgin deb so'raydi dedilar. Shunda maylimi shu onangiz bilan ko'rishsam dedilar. Ham maylim chiqdilarda salom alaykdan keyin men siz so'ragan Musa bo'laman. Allohning payg'ambari Musa alayhissalom bo'laman. Alloh sizni duoingizni qabul qildi. Mana shu o'g'lingiz jannatda men bilan qo'shni bo'lar ekan dedilar. Haqiqatan ham bu katta bir ne'mat, ulamolarimiz aytadilar. Qaysi bir farzand o'z ota va onasini duosini ololsa, jannatda payg'ambarlar bilan qo'shni bo'ladi. Shu o'rinda bir narsaga alohida bir urg'u berib qo'ymoqchiman. Ba'zan ko'proq ona so'zi ishlatilganda faqat onalarnikida degan tushuncha paydo bo'lib qoladi. Yo'q, albatta onalar, shular bilan birgalikda otalar ham. Ya'ni ota bilan onani farzandga qilayotgan duolari barobar. Ba'zan onalarni ustun qo'yish bu fazilatda. Ya'ni ularning ko'ngillari nozik bo'lganligi uchun, ayol sifatli bo'lganliklari uchun zaifa bo'lganligi uchun albatta ularga avval ehtirom ko'rsatiladi. Lekin huquq ma'nosida, bo'ysunish ma'nosida ota ustunroq turadi va shu bilan birgalikda xizmat ma'nosi, ko'ngil ovlash ma'nosi ota ham, ona ham bir xil maqomda turadi. Juda yaxshi. Hozir muxlislarimizga yana qo'ng'iroq bo'lyapti, ularni kuttirmaymiz va ular bilan bog'lanamiz. Labbay, hurmatli muxlis, assalomu alaykum. Sizni eshitamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Marhamat. Yaxshimisizlar? Rahmat, salomat bo'ling. Marhamat, sizni eshityapmiz. Avvalambor mana shunday ko'rsatuv uchun sizlarga kattakon rahmat. Boringlarga shukr. Rahmat. Marhamat, savolingizni yo'llashingiz mumkin. Hozir bo'lsa yaxshi mavzuda gapirdilar, ota-onalar haqida, onaning duosi haqida. Ota-onaning duosi albatta doim ijobat bo'ladi. Mana duolarimiz ijobat bo'lish uchun munosabatlarni tiklash kerak boshqalar bilan deyilyapti. Bizni misol uchun bu dolzarb mavzu bitta manda emas, hammada. Kelini bilan misol uchun onalar urushib ketsa,
buyurdagi yaqinlar ham munosabat qanday qilishni bilmaydi-da. Shuning uchun qanaqa bo'ladi? Onani rozi qilmasdan kelin bilan yaqin bo'lish to'g'ri keladimi? Ona bunga qarshi. Haqda menga ma'lumot bersanglar. Salomat bo'ling, rahmat. Qaynbo'yinlar haqida gap ketyapti. Bu ham juda ham bugungi kunda dolzarb. Bu dolzarblik aslida nimada? Shu haqlarni, ya'ni talab qilishni bilamiz, ammo majburiyat borligini ham unutamiz. Aslida majburiyat bilan haq barobar turadi. Haq bor joyda majburiyat ham bo'ladi. Majburiyat yo'q joyda haq ham bo'lmaydi. Demak, bu o'rinda hech qayerda bizning muqaddas dinimizda qaynona bilan kelinni qarama-qarshi turishli maqomi hech qayerda yo'q aslida. Bu o'zimizni mana shu haq huquqlarimizni yaxshi tushunmasligimiz, beodobligimiz nuqtai nazardan kelib chiqadigan odatlar yoki ishlar. Shu o'rinda albatta juda ham yaxshi savol berdilar. Kelin bilan qaynona, ya'ni kuyovga nisbatan erkakka nisbatan aytsak, tarozining ikki pallasi barobar tutishligi u erkak uchun shart bo'ladi. Albatta ona deb ayol tark qilinmaydi yoki ayol deb onani masalan be'tibor qoldirilmaydi. Balkim hech qachon hech bir ona agar Xudodan umidi bo'lsa, Xudoga ishonchi bo'lsa, farzandini baxtsiz qoldirishligi yoki bir ayol deb farzandini masalan oilasini buzib yuborishni ixtiyor qilmaydi. Balkim yoshlar ulug'ligi sababidan ba'zi bir injiqliklari bordir. Buni albatta kelin ham to'g'ri tushunishliklari kerak. Yoki u mehribon onalarimiz ham albatta bugun kelinlarimizni yoshliklarini e'tiborga olsinlar. O'zlari bugun tushunib turgan hayotni tushunishliklari uchun ularga birozgina fursat bersinlar. Chunki ular ham o'z paytida kelin bo'lganlarda ular kabi nuqsonli bo'lishgan-ku, ya'ni oilani birdan barobariga 100% tushunib tortib ketmagan-ku. Albatta onalarimiz yaxshisini oshirgan, yomonni yashirgan, shuning uchun yaxshi kelin bo'lgan. Va men ba'zan tushunmayman, bu juda ham bir nozik va bugungi muammoli masalalardan biri. To'y o'tadi, ma'lum bir fursatdan keyin yomon kelin degan so'zlar paydo bo'ladi. Aslida qayerdan paydo bo'lyapti? Nahotki juda ham kam fursat ichida yaxshi inson yomonga aylanib qolishi mumkinmi? Hech qachon mumkin emas. Hatto insonning tabiati o'zgarmaydi. Hazrat Ali karramalloh vajhu aytdilar, bir inson shu darajada iqtidorli bo'lib, tog'ni bir cho'qqisidan ikkinchi cho'qqisiga uchib ketdi desa ishoninglar. Ammo bir odamning tabiati o'zgarib desa ishonmanglar. Inson qanday qilib kecha yoqtirgan insonni bugun yoqtirmay qolishligi mumkin? To'g'ri, nuqson hamma insonda bor, ammo ayniqsa yoshi katta insonlarimizdan bizning iltimosimiz o'sha farzandlarimizni oldilariga tushib emas, balki yelkalarini silab, boshlarini silab, baraka toping bolam, baxtli bo'ling, qo'sha qarang, yaxshi bo'ladi deb o'sha ba'zi bir nuqsonlarga ko'makchi bo'lsalar, o'ylaymiz Xudo xolasi bizni oilalarimiz, ya'ni jamiyatlarimiz yana ham mustahkamlanishlikka inshaalloh sabab bo'ladi. Va shu o'rinda Jalol aka, muxlisimiz, agarda qaynona kelinni o'rtasida mojaro bo'ladigan bo'lsa, kuyovning aka-uka va opa-singillari qanday yo'l tutishlari kerak? Qachonki ona qarshi bo'lsa, qaynona qarshi bo'lsa, boshqa farzandlarini kelin bilan muomala qilishga. Bu yuqorida biz aytdik, bunga hech qanday boshqa odamlarni, ikkita insonni masalan o'rtasida ba'zan haligi senmenchilikka borib qolishligi uchun shaxsga nisbatan aloqasi yo'q. Hatto masalan bizni mana ulamolarimiz aytadilar, ikkita yaqin insonning o'rtasini, haligi urushib qolgan insonlar o'rtasiga tushishdan ko'ra ikkita dushmanni o'rtasiga tushish yaxshidir. Nega? Chunki ana ikkita do'stni o'rtasiga tushsangiz, albatta biri sizga dushmanga aylanadi. Ammo ikkita dushmanni o'rtasiga tushsangiz, bitta dushman do'stga aylanadi. Demoqchi bo'lganimiz, albatta bu yerdagi aka-singillar yoki opa-singillar bu ona deb yoki uka deb kimlargadir masalan dushmanchilik qilishlikka shariatimiz ruxsat bermaydi. Lekin shu o'rinda o'sha xalqimizni to'xtatadigan joyi ham bor. O'zim kasbim nuqtai nazardan to'qnash kelaman. Onamni norozi qilishdan qo'rqaman. Onamni xafa qilib ko'nglilarini ortib qo'ymaslik uchun ham men onam tarafga o'tishga majburman deydigan holatlar ham bor. Demak, bunday paytda o'sha xafagarchilik, rozichilikni ham o'sha me'yorlari, chegaralarini yaxshi bilishimiz kerak. Albatta, bu o'rinda shariatimizda bu muomalani adolat deyiladi. Albatta, adolat mezonini shariatimiz belgilab qo'ygan. Hali aytdik, haqiqatdan ham Alloh va Rasuliga, ya'ni shariatga xilof bo'lgan o'rin bo'lsagina o'sha tarafda turiladi. Ammo mana bu dunyo mojarosi bo'lib masalan ozgina senmenchilik bo'ladigan bo'lsa men falon taraf deydigan tarafkashlikni shariatimiz qoralaydi. Rahmat, salomat bo'ling. Va yana muxlislarimizdan qo'ng'iroq bo'lyapti, ular bilan bog'lanamiz. Labbay hurmatli muxlis, assalomu alaykum. Biz sizni eshitamiz.
Va alaykum salom. Tayyorlagan ko'rsatuvlaringiz uchun katta rahmat. Ustozga savolimiz bor edi. Marhamat. O'tgan ota-onalarimiz haqiga qanday duo qilsak to'g'ri bo'ladi? Keyin shular qatorida barcha o'tganlarimizga, alayhi vasallamlarga, avliyo ayollarga, barcha o'tganlarimizga qiladigan duolarimizni to'g'ri jihatini tushuntirib bersangizlar, iltimos oldindan rahmat. Rahmat, salomat bo'ling. Bu ham juda ham o'rinli savol bo'ldi. Janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan Abu Darda radhiyallohu anhu rivoyat qilgan hadis bor. Imom Termiziy rivoyat qilganlar. Sizlar duo qilishdan avval o'zingizlarni duo qilinglar, keyin boshqalarga. Ya'ni buni Alloh taoloning oyatidan o'rganamiz-da, o'sha Hashr surasidagi Robbana g'ifir lana va li ihvonina allazina sabaquna bil iymon deb boshlanadigan duoni Rasululloh keltirganlar. Ya'ni Parvardigor bizni gunohlarimizni kechirgin va bizdan avval o'tgan insonlarning gunohini kechirgin. Demak, biz hozir bu akamiz savollardan tushundikki, har doim farzand duo qilishda ota-onasini eslashligi, ular nafaqat vafot etgan bo'lsinlar, avval hayotli chog'larda qadrlashlikni bizning dinimiz targ'ib qiladi, hatto buyuradi, Allohga ibodat qilishdan keyingi o'ringa qo'yadi. Shuning uchun bizning xalqimizda bir insonlarga qaysidir ma'noda baho berish mumkin bo'lsa, bu odam yaxshi inson. Nima uchun? Chunki u xo'p otasini xizmatini qilib duosini olgan, xo'p onasini xizmatini qilib duosini olgan degan so'z ishlatilgan. U falon lavozimda ishlagan yoki falonchi bo'lgan deb emas. Demak, bundan ko'rinadi, avval ota-onalarni hayotlik chog'larida qadrlanishligi kerak. Xo'p, endi Allohning qazoi qadari, tug'ilish bor, vafot etish bor. Vafot etganlarning haqlariga mana hozir Alloh o'rgatgan, ularning gunohlarini kechirish to'g'risida duo qilishlik bu juda ham katta sharaf. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Anas ibn Malikdan rivoyat qilgan hadis, buni Ahmad ibn Hanbal o'zining musnadlarida keltiradilar. O'sha qabrda yotgan ota-ona martabasi ko'tarilib qolar ekan, ya'ni barzax olamida. Hayron bo'lib, "Ey Robbi, bu qayerdan? Biz amal qilmasak." Shunda sizni orqangizda qolgan farzandingizni sizni haqqingizga qilgan duosi sababidan deyiladi. Hatto biz yaxshiligimizni dunyoni o'zida emas, dinimizni qarang marhamatini. Ular vafot etganlardan keyin ham davom ettirish imkoniyati bor. Ular haqqiga biz duo qilsak, albatta yetib boradi, ularning darajati ko'tarilib boraveradi. Va shu o'rinda albatta bizni mazhabimiz Imom Azam rahmatullohi alayh, ya'ni Hanafi mazhabi juda ham xalqimiz yaxshi biladi. Biz Maturidiy e'tiqodi va Hanafi mazhabiga amal qilib yashaydigan go'zal xalqimiz va mana shu hatto ibodatlarni toji bo'lgan namozda ham va namozning eng qaymog'i bo'lgan duoda ham avval ota-onani ustozini duo qilishlikni targ'ib qilingan. Hatto bizni shu Hanafi mazhabida buni sunnat darajasiga chiqarilgan. Salovatimizdan keyin avval Parvardigor meni gunohimni kechirgin, ota-onamni gunohini kechirgin, ustozlarimni gunohini kechirgin va butun insonlarni, ya'ni mu'min musulmonlarning gunohini kechirgin deb duo qilib, ana undan keyin namozimizni tugatamiz. Bundan ko'rinadiki, albatta har bir mu'min musulmon ota-onalarini hayotlik chog'ida qadrlash, vafotlardan keyin esa albatta yaxshi duolarni eslab turish burchi ekanligini unutmaslik kerak. Salomat bo'ling. Rahmat muxlislarimizdan. Savol Telegramdan kelgan savollarni beramizmi? Keling, muxlislarimizni kuttirmasdan ularga navbat bersak-da, savollarimiz juda ham ko'p. Savollar juda ko'p. Va yana bog'lanamiz. Hurmatli muxlis, assalomu alaykum. Sizni eshitamiz, marhamat. Assalomu alaykum. Rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Rahmat avvalambor shunday foydali mazmunli ko'rsatuv tashkil qilganlaringizga. Sizga ham rahmat e'tiboringiz uchun. Savolim shundan iborat ediki, ustozga savol bermoqchi edik. Marhamat. Payg'ambarimiz Muhammad sollallohu alayhi vasallam bir hadislarini o'qidikda shunda aytishadiki, hadisda ota-onaning yuziga rahmat nazar bilan farzand qarasa, o'sha farzandga bir haj, bir umraning savobi yoziladi deyilganda, o'sha haj va umraning savobini olishlik uchun rahmat nazar bilan qaraylik deymiz-u, o'sha qanday qilib qarashlik ekanligini bilmaymiz-da, o'shani oddiyroq, kengroq bir ma'noda tushuntirib bersa ustoz. Ustozga oldindan katta rahmat. Rahmat, salomat bo'ling. Rahmat. Juda ham hozirgi aytgan o'rinli savol. Lekin bunday lafz aslida hadisda muboraklarda yo'q, lekin umumiy hadislarda kelgan ma'nolarda ulamolarimiz aytadilarki, shu qaysi bir farzand ota-onasini yuziga
bir rahmat nazar bilan, ya'ni xursandchilik bilan boqsa-yu, mana shu qiyofasi ota-onasiga manzur bo'lsa, mana shu qarashiga Alloh taolo hatto haj yoki umra barobarida ajr beradi. U degani umrani o'rniga o'tadi, hajni o'rniga o'tadi emas. Albatta dinimizda har bir amalning o'zining shart-shamoillari bor. Ammo endi xo'p, mana shu holat qanday bo'lish kerak? Dinimizda mana oyat karimalarda farzand shunday bir qiyofada ko'rinish kerak ekanki, ota-ona o'sha qiyofadan faqat xotirjam bo'lish kerak ekan. U shoshilib, mana hozirgi kunda biz ko'p aytamiz, masalan shu telefonlarni ushlab kirib, shu telefonlarni ushlab chiqib ketadilar yoki bir piyola ertalabki nonushtada ham bir huzur halovatini o'tirmaydilar, shoshilib turgan bo'lgan qiyofada turadi. Bu ota-ona uchun juda ham ozor. Nega? O'ylaydi, bolam ish ko'p ekanda, juda ham qiynalib qopti. Voy bolam unda ekan degan holat bo'ladi. Ana shuning uchun bizning dinimizda shunday bir go'zal bir qiyofa qilinganki, farzand qanday bir holat bo'lishidan qat'i nazar ota-onaning huzurlariga shunday bir orasi kirish kerakki, uni ko'rgan ota-ona xursand bo'lish kerak. Voy farzandim shunday xotirjam, baxtli, mendan ham baxtli, oilasidan ham baxtli, hayotidan ham baxtli degan qiyofani topish kerak. Ana o'shanda bilsin o'sha farzand qanday katta ajrga, savobga ega bo'lishini. Ammo ba'zan to'g'ri yaxshiliklarni qilishga intilamiz, lekin shu ota-onaning nozik bo'lgan ko'ngillariga bir oz e'tibor bermaymiz. Ular bizdan hech qachon ota-onalar farzandidan dunyo so'ramaydi. Mumkin bo'lsa, men ko'p aytadiganim, quruq jussamizni ko'rishni xohlaydilar xolos. Ana shuning uchun masalan ishdan kechroq qaytsak ham, ming dono bo'lsak ham, "Bolam, keldingmi?" degan so'zni aytishadi. Bizga sal erish tuyuladi. Maza qilib uxlamaysizlarmi? deb. Lekin qani edi bu ko'zga uyqu kelsa. O'sha farzandni hidini yoki qadamini his qilganlardan keyingina bu ko'zga keyin oroyishda uyqu keladi. Shunday ekan biz farzandlar ko'proq ota-onalarimizni jannatimiz deb bilamiz. Shuni qadrlashlikka ham beparvo bo'lmaylik. Rahmat. Va shu o'rinda aynan ana shu ota-onaning duosiga tegishli bir juda ham o'ziga xos savol kelibdi. 4573 abonenti. Ota-onam unchalik chiroyli duo qilishni bilmaydilar. Qisqagina duo qilishadi, lekin chin ko'ngildan aytishadi, meni yaxshi ko'rishadi. Qisqa duo qilish yomon emasmi debdilar. Yo, aslida duoni ham o'ziga yarasha odoblari bor. Agar biz mana Qur'oni Karimda, hadis shariflarda kelgan duolarni agar matnlarga e'tibor beradigan bo'lsak, albatta Qur'oni Karim va payg'ambarimiz so'zlari jamlovchi bo'lgan, ya'ni qisqa, lekin ma'nosi juda ham katta. Mana shunda biz o'rganishligimiz kerak va ko'proq mana shu Qur'oni va hadisda kelgan matndagi duolarni yodlashga intilsak, bu juda ham o'rinli bo'ladi, zero Yaratgan Robbimizning huzurida qabul bo'ladigan albatta mana shu duolar. Va oddigina, soddagina xalqimiz baraka top degan so'z ham aslida duo. Haqiqatan ham insonda baraka topishlikda juda ham katta ne'mat bor. Zero mana Imom Buxoriydan rivoyat qilingan hadis sharifda Anas ibn Malik aytadilar, Anas ibn Malik radhiyallohu anhu payg'ambar alayhi salomni xodimlari deyiladi. Bir laqablari esa soyalari. U kishi 7 yoshga yetganlarida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Madinaga Munavvaraga ko'chib borganlar, onalari Rumaysa onamiz mana shu farzandni Rasulullohga tuhfa qilganlar. Boshqa odamlar balkim boshqa narsani sizga hadiya qilayotgandir, meni beradigan narsam yo'q shu bolamdan boshqa, shu bolamni tarbiyalab bering deganlar. Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shu farzandni tarbiyalarga olganlar va shuning uchun shu juda ham katta bir baxtga ega bo'lganlar. Hatto bir kuni mana shu onalari Rasululloh sollallohu alayhi vasallam huzurlariga kelib, "Yo Rasululloh, shu xodimingizni haqqiga duo qiling" deganlarda 3 ta narsalarni aytib baraka so'rab duo qilganlar. Ya'ni bizda baraka top degan so'zga o'xshagan umringa, rizqinga va molinga, bolalaringa Alloh baraka bersin deganlar. O'zlari aytadilar, "Alloh nomiga qasam, men Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni mana shu duolarni ham ijobatini ko'rdim" dedilar. Bu odam 100 yoshdan oshib vafot etganlar. Farzandlari ham juda ham ko'p bo'lgan, moli davlati shu darajada ko'p bo'lganki, hatto berib charchadim dedilar. Bu yoqdan beraman, bu yoqdan ko'payib kelaveradi. Shu darajada bo'lganlar. Shuning uchun ko'proq keksalarimiz oddiy duo qilsalar ham, lekin eng muhimi ular samimiy duo qilishadi. Bunga
juda ham ishonch bilan, ixlos bilan o'sha duolarni olishga harakat qilish kerak. Juda yaxshi. Haqiqatda mavzuimiz ko'pchilik uchun qiziqarli bo'lgan mavzu. Shunday ekan, muxlislarimiz ham albatta qo'ng'iroqlar qilishib, hozir biz bilan bog'lanmoqchi va ular bilan bog'lanamiz. Assalomu alaykum, hurmatli muxlis, sizni eshitamiz. Assalomu alaykum. Marhamat. Domlamizga savollarim bor edi. Marhamat. Mana ko'proq ota-onaning rizoligini olish haqida gapiryapti. Shunda mana ko'proq akalarimizni, ukalarimizni, ya'ni erkaklar ko'proq ota-ona rizoligini olishga ko'proq erishadilar-da. Imkoniyat ko'p. Endi biz qizlar ham ko'proq ota-onaning rizoligini olish, duolarini olish xohlaymiz deb ham ko'proq. Lekin ulardan uzoqroqda bo'lamiz, har doim ham oldiligida bo'la olmaymiz. Shuning uchun qizlar ham ko'proq rizolik, duolarni ko'proq olish uchun nima qilsak bo'ladi bizga ham? Rahmat savolingiz uchun. Savol bo'ldi. Juda ham bir qiziq savol bo'ldi. Albatta biz yuqorida aytdik, muqaddas dinimiz har bir insonni o'ziga haq bergandek majburiyat ham bergan. Qizlarimizni, ya'ni bo'lajak kelinlarimiz, qizlarimizning to ota-onalarining huzurlarida turgan paytlarda ota-onalarining qaramog'larida, himoyalarida turadilar. Undan keyin turmushga chiqqanlardan keyin esa o'zlarining xo'jayinlarini, ya'ni erlarini. Albatta turmushga chiqqan qiz o'z navbatida qaysidir bir otani yoki onani qizi. Hozirgi aytayotgandek ular ham ularning xizmatlarini qilgisi keladi. Albatta xizmatlar nima bo'ladi desa, xizmatlari erlarini rozi qilishligi bilan bo'ladi. Agar albatta har bir ota-ona farzandini baxtini ko'rishlikdan ko'ra ham oliyroq xizmatni umid qilishligi mumkinmi? Aslo. Har bir ota-ona modomiki qizini turmushga uzatar ekan, o'sha qizim o'sha borgan joyda tosh qotsin, baxtli bo'lsin degan niyatni qiladi. Albatta mana shu niyatni ro'yobga chiqarishlik uchun o'sha qizlarimiz o'zlarini juftlarini agar rozi qila olsalar, inshaalloh nafaqat ota-onalarni balki yaratgan Robbimizni ham rozi qilgan insonga aylanadilar va o'z navbatida qo'llardan kelgancha shu ota-onalarning haqqiga duo qilish, agar imkoniyatlari bo'lsa, o'sha o'zlarini yoki erlari agar ularga imkoniyat bersa, o'sha ota-onalarini borib ziyorat qilish va ularni masalan bir hadiyalar bilan ko'ngillarini ovlash imkoniyati ham bor. Faqat bu shartli ravishda emas. Nimaga? Siz ota-onangiz yonidasiz, siz beryapsiz, qilyapsiz, men qilmaymanmi degan shartni qila olmaydilar. Chunki u kishi rahbar, oilaning rahbari, er hisoblanadilar. Ammo agar shu er mana shu imkoniyatni unga ham bersa, borib o'sha imkoniyatni ularga ham tortiq qilishliklari mumkin va shu o'rinda albatta kuyov yigitlarga ham bir tavsiyamiz bor. Qizlar ham o'z navbatda hozirga aytayotgan qaysi bir ota-onani qalbini mevasi. Ularni tez-tez ko'rishlikni xohlaydi, sog'inadi. Shuning uchun mana shu imkoniyatlarni qilishligi juda ham katta bir sharaf ekanliklarini unutmasliklari kerak. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni muborak hadislarida kuyov yigitlarni o'sha vazifalardan birida albatta vaqti bilan, ya'ni ota-onani va qizni sog'indirib qo'ymaydigan darajada ziyorat qildirib turishlik kuyov yigitlarining ham vazifasi ekanligini unutmaslik kerak. Juda yaxshi. Rahmat. Jaloliddinki, juda ham ko'plab qo'ng'iroqlar bo'lyapti, murojaatlar, savollar Telegram kanalimizga, telefonlarimiz tinmayapti, lekin vaqt oliy hakam, shuning uchun keling, mana shu savolimizga ham javob berib o'tsangiz. Ko'pchilik Ramazon oyida duolar olishga intilishadi. Duolar qilishda va olishda kunlarning farqi bormi debdilar 12-14 abonent. Aha, mana shu savolga qo'shimcha qilib yuboramiz. Qaysi paytlarda ayniqsa duolar ijobat tezroq? Albatta, yaratgan Robbimizga xos vaqt belgilanmaydi. Modomiki biz qachon Robbimizga iltijo qilsak, albatta Allohimiz eshitadi va albatta ijobat qiladi. Lekin ba'zi bir joylarni, ba'zi bir vaqtlarni fazilati nuqtai nazardan afzaliyati, ya'ni savobi ko'proq bo'lishligi mumkin. Masalan, oylar ichida Ramazon, hafta kunlari ichida muborak juma kuni va albatta kun davomida esa shu ertalabki sahar chog'i va ibodatlar payti, ya'ni namoz farzlardan keyin azon va takbir orasida yoyinki betob bo'lib turgan paytda, saharlik iftorlik chog'ida yoyinki bo'lmasa musofirchilik paytida yoki ota-onasini farzandga qiladigan duolari mana shunday tezroq qabul bo'lishlik haligi shartlarga to'g'ri keladigan holatlar. Endi mana shu o'rinda shu Ramazon oyida masalan bir kecha, ya'ni Qadr kechasi bor, ming oydan afzal kecha deyiladi. Mana shu kechani inson topsa, yaratgandan nimani so'rashligi mumkin?
Mana shu savolni mana Imom Buxoriydan keltirilgan hadis sharifda Oyisha onamiz Rasulullohdan so'raganlar. Yo Rasululloh, men o'sha Ramazon oyida Qadr kechasida Qadrni topsam, Yaratgandan nimani so'ray deganlarda Rasululloh bir duoni o'rgatganlar. Allohumma innaka afuvun karim, tuhibbul afva fa'fu anna. Parvardigor, sen o'ta kechirimli zotsan va kechirishlikni yaxshi ko'rasan. Meni kechirgin. Demak, biz ham bugun mana shu mavzumizdan kelib chiqib, duolarning eng go'zallaridan biri yaratganni huzurida qabul bo'lishni xohlaydigan va bir-birimizga ilinadigan duolardan biri, yaratgan Robbimiz hammalarimizni ham o'zi afv qilsin, gunohlarimizni kechirsin, o'zi yaxshi ko'rgan bandalar qatoriga qo'shsin. Va shu o'rinda yana bitta qiziq bir voqea. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Sa'd ibn Abi Waqqos degan sahobani tog'am deb erkalardilar. Haqiqatan ham tog'a tarafdan qarindosh edilar va bu kishini mana shu jihatlari bilan boshqa sahobalar havas ham qilishardi, lekin bu kishini o'zlariga shu juda katta bir fazilatlari bor edi. Hatto Rasululloh sallallohu alayhi vasallam 10 ta insonga tiriklik chog'larida jannatni bashorat qilganlar. Ana o'shalardan bittalari mana shu Sa'd ibn Abi Waqqos radhiyallohu anhu. Mana shu odam Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir kun oldilar kirsalar, "Ey Sa'd, so'ra, men Robbimdan so'rab beraman" degan ekanlar. Bu ham o'sha insonning maqomlari Alloh va Rasulining huzurida qanchalik ekanligi dalolat qiladi. Shunda bu kishi, "Yo Rasululloh, mani duolari qabul bo'ladigan insonga aylanib qolay, yoki men duo qilsam Alloh qabul qiladigan bo'lsin." Ya'ni mustajob da'vat deyiladi. Duosi qabul bo'ladigan inson bo'lay degan ekanlar. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shu insonga shu saatni duosi qabul bo'ladigan inson bo'lsin deb duo qilganlar. Bu odam qachoniki duo qilsalar ijobat bo'lardi. Hatto bir kuni ko'chada Hazrat Umar bilan gaplashib tursalar, bir ayol o'tib ketayotgan ekan. Shunda shamol bo'pti-da, haligi ayolni shu ko'ylaklari shamolda xirpirab, etaklari ko'rinib qopti. Shunda qamchilarini ko'tarib, "Ey ayol, o'zingga ehtiyot bo'lsang bo'lmaydimi?" debdilar Hazrat Umar. Shunda Sa'd radhiyallohu anhu, "Shamol bo'ldi-ku, ey Umar," dedilar u to'xtadilar. Shunda Hazrat Umar so'zlarini darrov to'g'rilab, "Ey Sa'd, meni duo qilib qo'ymagin, meni duo qilib qo'ymagin, men uzr so'rayman" degan ekanlar. Nega? Chunki odam hozir duo qilsa albatta ijobat bo'lishligi bor edi. Mana shu odam keksayib qolib hajga borganlarda odamlar ko'chani ikkita tarafiga turishib duo olishga yig'ilgan ekan. Shunda Makkaning eng katta ulamolaridan bittalari Abdulloh ibn Soyib degan kishi kelib, "Ey payg'ambarning sahobasi, sizni albatta duolaringiz inshaalloh shubhasiz qabul. Menga ham bir duo qiling" debdilar. "Xo'p, senga nimani so'rab beray?" deb qo'llarini duoga ko'tarsalar, "Sizni ko'zingiz ochilsin" degan ekanlar. Chunki u kishi keksayib qolgan paytlarda ko'zlari ojiz bo'lib qolgan ekan. Shunda bu kishi qo'llarini tushirib aytgan ekanlar, "Meni Robbim shunchalik mehribonki" degan ekanlar. "So'raganimdan ko'ra o'zi bergani men uchun afzaldir." Shunday ekan, biz avvalambor albatta yaratgan Robbimizdan so'raymiz va so'raganimizda yuqorida aytayotgan narsalarimiz, biz so'raganimizni o'zini emas, balkim evazini bergan bo'lishi mumkin yoki undan yaxshirog'ini bergan bo'lishi mumkin yoki qiyomatga uni zaxira qilib olib qo'ygan bo'lishligi mumkin. Shuning uchun biz hech qachon noumid bo'lmasdan, albatta duolarim ijobat bo'ldi degan ishonch bilan agar bu duolarga e'tibor qiladigan bo'lsak, duo olishga intilamiz, duo qilishga intilamiz, duodi baddan saqlanishga harakat qilamiz. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, "Sizlar o'zingizlarni, molingizlarni, farzandingizlarni va hatto xodimingizlarni duoibad qilib qo'yishlikdan saqlaninglar. Chunki agar mana shu duoingizlar farishtani duosiga barobar kelsa, qabul bo'ladi." Ana shuning uchun mana shu o'rinda opajonlarimizga bir tavsiyamiz bor. To'g'ri, ayol kishi nozik deymiz, zaifa deymiz. Ular hatto oddiy yurib ketayotganda qoqinib qolsa ham shu ostonani ham qarg'ab qo'yaveradi. To'g'ri. Voy o'lay deydi. To'g'ri. Aslida u mana shu so'z ham duo hisoblanadi va farzandlariga ham juda ham ehtiyot bo'lib muomala qilish kerak. So'rasa faqat umring uzoq bo'lsin, baxtingni bersin, baraka top degan so'zni aytsin. Voy falon narsa bo'lgan deb yomon so'zni aytmasinlar hargiz. Chunki agar bu aytib qo'ysa-yu farishtani duosiga barobar kelib qolsa, albatta ijobat bo'lib qolishiga bor. To'g'ri aytasiz. Umuman olganda haqiqatda suhbatimiz juda ham qizg'in bo'lyapti. Siz va siz kabi insonlar bilan juda ham ko'p suhbat qursak bo'ladi va bu mazmunli, o'rinli bo'ladi. Oxirgi savolimiz qoldi. Mana shu savolga qisqa javob berib o'tsangiz.
duo taqdirini o'zgartiradi deyishadi. Bu haqda aniq ko'rsatmalar kelganmi? Albatta, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir muborak hadislarda duo taqdirini o'zgartiradi deganlar. Yani albatta biz yaxshi bilamiz, taqdir bu Alloh taolo bandalarga taqsim qilib bergan hayoti. Va mana shu narsa o'zgarmaydi. E'tiqodimiz nuqtai nazardan ham o'zgarmaydi va hatto mana shu duolar sababidan o'zgarishligi ham aslida taqdirotda bo'ladi. Lekin biz buni ko'proq targ'ib qilamiz, nega? Chunki duo olishga intilsin, yaxshilikka intilsin. Shunda inshaalloh ba'zi bir narsalar bo'ladi. Hatto mana ulamolarimiz kitoblarda ba'zi bir hukmlar bor taqdirda. U mutloq, ya'ni u o'zgarmaydi. Ammo ba'zi bir hukmlar bor, u muallaq. Ya'ni ba'zi bir narsalarga sabab bo'ladi. Masalan, er-xotin uchrashadi, oila quradi, farzand ko'radi. Aslida Alloh taolo ular masalan er-xotin bo'lmasa ham farzand ko'rdirib qo'yishga qodir. Masalan, Odam alayhissalomga o'xshab yoki Mavo Havoga o'xshab yoki Iso alayhissalomga o'xshab. Lekin sababiyat dunyosida ba'zi bir narsalarni sabablarga bog'lab qo'ygan. Mana shunday ba'zi bir ishlarimizni rivoji yoki baxtimiz ham mana shu duolarga muallaq bo'lishligi mumkin. Ana shuning uchun duo taqdirni o'zgartiradi deydi. Va bu esa duodan ehtiyot bo'lishimiz va duo olishlikka intilishligimizga dalolat qiladi. Rahmat, salomat bo'ling. Ajoyib go'zal suhbat va ma'naviy ozuqa uchun sizga barcha ijodkorlarimiz nomidan minnatdorchilik bildiramiz va keling, Jaloliddinga suhbatimiz oxirida avval o'zingizni, bizni, ijodiy jamoamizni, milliy ansambl yigitlarini va bizni tomosha qilib turgan doimiy sevimli muxlislarimizni bir duo qilsangiz. Xalqimizni umuman olganda, marhamat. Mana shu o'rinda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qo'shinlar bor edi. Uylarga borib ziyoratga kirsalar, bu kishi juda ham og'ir kasal bo'layotgan ekanlar. Shunda Robbimdan nimani so'rayman? Ahvolim og'ir deganda, voy baraka topkur, Allohni jamlovchi duosini bilmaysanmi dedilar. U qaysi edi deydilar. Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azobannar. Ya'ni bu ma'nosi Robbimiz bizga dunyoni yaxshiliklarni bergin. Robbimiz bizga oxiratni yaxshiliklarini bergin va do'zax azobidan bizni saqlagin degan duoni o'rgatgandilar. Biz ham hammamizga mana shu duoni qilamiz. Alloh taolo dunyoni ham yaxshiligini bersin, oxiratni ham yaxshiligini bersin va otashi do'zaxidan Alloh hammamizni o'zi panohida saqlasin va bu ijodiy guruhimizga va albatta bu joyda xizmat qilib turgan azizlarimizga faqatgina ikki dunyoni yaxshiliklarini Alloh ato qilsin. Ilohim. Salomat bo'ling. Rahmat. Salomat bo'ling. Aziz teletomoshabinlar, hozir navbat e'lonlarga, birozdan so'ng yana biz efirga qaytamiz. Shunday ekan bizdan uzoqlashmang. O'zbekiston teleradio kanalida qoling. Va azizlar, e'lonlardan keyin milliy ansamblimiz ijrosida go'zal bir qo'shiqni tinglaymiz. Shunday ekan biz bilan birga qoling. Rahmat sizga. Hurmatli teletomoshabinlar, siz O'zbekiston teleradio kanalida Oydin hayot live dasturini to'g'ridan-to'g'ri efirda tomosha qilyapsiz va biz dasturda davom etamiz. Va azizlar, va'da qilganimizdek, hozir navbatni milliy ansamblimizga beramiz va ular ijrosida go'zal bir qo'shiq tinglaymiz. Nabijon aka, marhamat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Dar haqiqat bugungi mavzu bo'yicha o'ta ma'noli, foydali, go'zal va qizg'in suhbat bo'ldi. Biz mana yigitlarimiz bilan eshitib mazza qilib, rohat qilib o'tirdik. Buning uchun mana shu dastur ijodkorlariga, mehmonimiz hurmatli Jaloliddin qora akamizga juda katta rahmatlar aytamiz. Nabijon aka, bugun ertalab davom etadi. Rahmat. Bugun ertalab pardozxonada yigitlar bilan ko'rishganimizda Jaloliddin akaning kelishlarini eshitib, yigitlar barchasi birdek xursand bo'lishganini alohida ta'kidlash kerak. Demak, yigitlarimiz uchun ham Oydin hayot live dasturining har juma kunidagi ko'rsatuvda ishtiroklari hammadan ham kasb jihatidan foydali ekanligini alohida e'tirof etamiz. Bugungi dasturimizga biz ulug' shoirimiz Sustiy she'rlariga hurmatli ustozimiz Erkin Ro'zimatov bir chiroyli kuy bastalaganlar. Ana shu qo'shiqni tayyorlab keldik. Hozir baholi qildirasiz, ijozingiz bilan. Juda yaxshi. Bajonidil, marhamat. Marhamat. Thank you.
farzandlari duo qiladur hojati doimo ravo qiladur ona farzandlari duo qiladur hojati doimo ravo bajo qiladur onalik burchini ado qiladur ey ona farzandlaring duo qiladur to'qqiz oylab ko'targan onay zor tug'ilgach bo'lib misoli bahor parvarishlab hamisha laylu nahor ko'z qoshu ayolu qo'li mador bo'lbon qomatin raso farzandlarin duo qiladur gul xushbo'yi bitgan onadur
can desen belki can ten anedir farzend can degen anedir ey ona mihri vatan vatan anedir yaxşı farzend kuya qafa farzandlarin dua okuladur ona razı ilu zaman razı sevgili yavri mihrban razı ona razı bütün cihan razı Tüstü can dağıtça rıza kıladır Ona ferzentlerin dua kıladır Ona ferzentlerin dua kıladır Ona ferzentlerin dua Salomat bo'ling. Nabijon aka, alohida minnatdorchilik bildiramiz. Har juma mavzuga monand milliy o'sha ohanglarning eng durdonalarini topib bizga taqdim etasiz. Shu o'rinda juda ham ko'pchilik muxlislarni siz uchun alohida rahmatlarini yetkazib qo'ymoqchiman. Salomat bo'ling. Ilohim, Barno opa, fikringizni davom ettirmoqchi edim. Rejissorlarimiz aytishyaptiki, hozir biz Instagram ijtimoiy tarmog'i orqali ham to'g'ridan-to'g'ri efirda turibsizlar va unda tinglayotgan insonlar ham o'z mamnuniyatini va tashakkurlarni izhor qilishmoqda sizga. Salomat bo'ling, hamkorligimiz bardavom bo'lsin. Va qo'shiqqa nisbatan qanday kechinmalar o'tdi? Oxinjon ilohim, ota-onalarimiz, qaynota, qaynonalarimiz, buvijon va buvajonlarimizning umrlari ziyoda bo'lsin. Zero ularning duolari bilan bizning hayotimiz go'zal. To'ppa to'g'ri, shu qo'shiqni eshitib, ayniqsa mana shu xonanda yigitlarimizni alohida-alohida ijrolarini ko'rib, haqiqatda ona farzandini duo qiladi degan so'zlardan o'zimni onam yodimga tushib ketdi. Onam doim namozda, dasturxon boshlarida doim duo qiladi. Ko'z oldimga onam kelib ketdi. Menimcha, ko'p tinglayotgan, balki ko'rayotgan muxlislarimiz ham menimcha mana shunday taassurot o'tdi ulardan degan umiddamiz. Salomat bo'linglar. Rahmat. Aziz tomoshabinlar, dasturimiz davom etadi. Biz mana shunday hayotimizni chiroyli duolar bilan bezashda davom ettiramiz va navbatdagi suhbatdoshimiz bilan sizlarni tanishtirib o'tmoqchiman. Oila psixologik markazi rahbari, psixolog Gulirano Erolova. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Nurado, dasturimizga xush kelibsiz. Mana biz siz bilan hamkasbmiz. Siz ham psixolog va bizni niyatimiz kasbimiz shunday bir kasbki insonlarning hayotiga oydinlik kiritish ularni hayotga bo'lgan munosabatlarini albatta yaxshi tomonga o'zgartirishga sabab bo'lishini istaymiz bunga umid qilamiz va o'zingizni tajribangizdan kelib chiqib aytsangiz umuman sizni qabulingizga keladigan o'sha mijozlaringizga duoning ahamiyati uning o'rni qanday duo qilish haqida ham gapirasiz men buni bilaman va sizning hayotingizda duo qanday ahamiyatga ega shu haqida rahmat birinchi navbatda shu narsani aytmoqchimanki insonni mana duo asraydi deymizda psixologiyada ham xuddi shunday narsa bor inson har bir insonni aurasi bor bizada energetik markazlarimiz bor biz energiya almashamiz har bir inson bilanda menga kelgan mijozlarimga birinchi o'rinda birinchi tavsiyam bu duo oling duo olsangiz energetik markazingiz doim toza bo'ladi doim sizga ertalab chiqqaningizda ishlaringiz rivojini beradi va suralar duolarni ko'proq eshiting deb birinchi tavsiyam mana shu bo'ladi va hayotimda ham juda ham duoni ahamiyati katta chunki turmush o'rtog'im bilan doim gaplashganimizda ularga aytaman ota onamizni ertalabki duolari bizaga juda ham kunimiz davomida bizaga nima deydi quvonch
ishlarimizni zo'r davom etishiga yordam beradi va har doim biz turmush o'rtog'im bilan ertalab ishga ketayotganimizda qaynonam, qaynotamni duolarini olamiz har doim. Chunki bu psixologiyadan bilsangiz, auramizni, insonning aurasini tozalab beradi duo. Tasavvur qilingki, siz o'sha ketayotgan paytingizda siz dumaloq shar ichidasiz-da, sizni duo har tomonlama o'rab turadi va siz har qanday xavfli holatlardan yoki nazardan yoki boshqa narsalardan sizni doim asraydi-da. Shuning uchun hayotimda doim shunga amal qilishga harakat qilaman va o'zimni mijozlarimga ham seminarlarimda yoki bo'lmasam oldimga kelgan paytda konsultatsiyalarimda o'sha birinchi o'rinda birinchi beradigan vazifam bu duo olish. Yaxshi. Umuman olganda umidi kam bo'lgan insonning g'am qayg'usi ko'p bo'ladi deyishadi. Aynan duo yangi umidlarga yo'l boshlaydi. Shunday emasmi? Albatta. Bizlar har bir inson orzu qiladida, o'sha orzular, duolarini negizida o'zi orzulari yotadida. Insonlar orzu qiladi va boshqa insonga, masalan, onasi farzandlarini duo qilayotgan paytida ularni orzularini ro'yobga chiqishini, ular juda ham katta ishlarni, yutuqlarni amalga oshirishini tilaydida. Mana shunday paytda men o'ylaymanki, onalar duo qilayotgan paytida tasavvur qilib, ya'ni bizda ko'pchilik insonlarimiz shoshishadi ertalab dasturxonga duo qilayotgan paytida yoki bo'lmasam farzandlarni duo qilayotgan paytda ba'zan shoshamiz, ba'zan qalbdan emas. Shunaqa yodlangan yoki bo'lmasam qofiyadosh so'zlar kelib qoladi. O'shanday paytda o'rganib qolganmiz shunday duo qilib ketishga. Men aytardimki, duo qilayotgan paytingizda orzularingizni amalga oshishini tasavvur qilib, o'sha farzandingiz haqiqatdan ham shu institutga kirayotgandek, o'sha institutga kirganda sizning his-tuyg'ularingiz qanaqa jarayonda kechayotgandek deb tasavvur qilganingizda, bu duolaringiz albatta amalga oshadi va orzularingizga albatta yetasiz deb ta'kidlayman doim. Tushunarli. Bularni har qanday kasb egasi bajargan ishidan rozi bo'lgan o'sha mijozi bo'ladimi, qo'l ostida ishlovchisi bo'ladimi yoki farzandi bo'ladimi, ulardan minnatdorchilik so'zlarini eshitishi bu alohida mukofot hisoblanadi. Va shu o'rinda psixologlarga o'sha minnatdorchilik duolar ko'rinishida ko'proq yo'llaniladi. Shaxsan o'zingiz ana shunday mijozlaringizdan duolar olganingizda nimalarni his qilasiz? Ko'nglingizdan nimalar o'tadi? Bilasizmi? Bizani bir o'rinda shu o'rinda bir anaqamiz aytib bermoqchiman. Bizda har hafta shanba kuniga xayriya seminarim bo'ladi o'zimni. Mana ertaga 15-fevralda ham o'sha xayriya seminarimiz bo'ladi. Bu ayollik baxti haqida va bu seminarimda har doim o'sha duolar haqida mijozlarimizga ham kelgan seminardagi ishtirokchilarga ham gapiraman mana shu duolar haqida, minnatdorchilik haqida va bu xayriya seminarga kelgan insonlarning ko'zlaridagi quvonchni ko'rib, oldingizga kelib rahmat, minnatdorman degan so'zlarni eshitganingizda o'zingizga yana ham kuchli energiya to'playsiz. Yana ham yangi g'oyalar kelishi boshlaydi va hayotga qarashingiz boshqacha bo'ladi va ularga doim seminarlarimda aytaman, minnatdorchilik yozing. Biz psixologlar har doim aytamiz, minnatdorchilik yozing bugungi kuningizga, bugungi charog'on kunni ko'rayotganingizga, aynan mana shu seminarimizda ishtirok etayotganingizga, kelganingizga minnatdorchilik yozing va insonlarga doim minnatdorchilik bildirib turing. O'shanda ularga borayotgan o'sha energiya sof foydali energiya butun aurangizni o'rab turadi va bu sizni boshqalar uchun qilingan minnatdorchilik doim sizga ham qaytadi va quvonch beradi deb aytaman. Salomat bo'ling. Fikringizga qo'shilaman va ijozatingiz bilan shu o'rinda Instagram tarmoqlari orqali, Telegram kanalimiz orqali umuman shunchaki xat yozishadi, murojaat qilishadi, kimdan kimgadir yo'llashadi, qo'shni respublikalardan, dunyoning turli burchaklaridan mening haqqimga, oilam haqqiga duo qilayotganlarga alohida minnatdorchilik bildiraman. Nimaki ish qilayotgan bo'lsak, qanday rivojlanishga erishayotgan bo'lsak, siz azizlarning duolaringiz bilan ekanligini alohida minnatdorchilik bildiraman. Men ham sizga barchamizni Alloh af etib, ikki dunyo saodatini berishini duosidaman azizlarim. Albatta, Gulyorona opa, albatta siz bilan juda ham ko'p mazmunli suhbat qurishimiz mumkin, chunki sizda ba'zida katta bemalol siz bilan kerakli foydali tavsiyalar olishimiz mumkin. Ming bor uzr, biz vaqtni hisobga olishimiz kerak. To'g'ridan to'g'ri efirdamiz. Vaqt ajratib kelganingiz uchun sizga alohida minnatdorchiligimizni izhor qilamiz. Nasib etsa yana bir karra siz bilan ko'rishamiz degan umiddamiz. Xudo xolasa. Bugungi boshlangan kuningiz xayrli o'tsin, ishlaringizga rivoj tilaymiz. Salomat bo'ling. Albatta. Azizlar, duo bu har birimizni asrovchi qo'rg'on. Shunday ekan, barchamizni qo'rg'onimiz mustahkam bo'lishini chin ko'ngildan
xohlab qolamiz. O'zingizni ehtiyot qiling deymiz. Bugungi dasturimiz sekin-asta o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Azizlar, shu o'rinda suhbatimiz xulosasi o'laroq bir narsani yana qaytarib o'tgan bo'lardim. Duoni avvalambor o'zimizdan boshlaylik. Agarda biz o'zimizga barcha yaxshiliklarni chin ko'ngildan tilay olsakgina, boshqalarni qilgan duolarimiz albatta nasib qilsa ijobat bo'ladi. Shunday ekan azizlar, isloh qilishni barchamiz o'zimizdan boshlaymiz. Dam olish kunlaringiz maroqli o'tsin deymiz. Biz sizlar bilan dushanba dasturiga qadar xayrlashamiz. O'zingizni ehtiyot qiling. Keyingi diydor qadar omon bo'ling azizlar. Salomat bo'ling.